savol shayton hiylalari kitobida yozilishicha shayton allohdan menga kitob bergin deganda unga she'r berilgan ekan menga azon bergin deganda unga munojotlar berilgan ekan unday bo'lsa she'r va qo'shiq shaytondanmi bu kitob va unda aytilgan gaplar naqadar asosli ekanligini dalili hujjati nimadan iborat ekanligini bilmaymiz lekin savolda kelgan narsalar haqida qur'onda bor hadisda bor shariatda bor gaplarni tushuntirib o'tishga qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz ma'lumki qur'oni karimning suralaridan بالتأسى. سورة الشعراء شعير سورة سدب انا اشا سورة دا شير حق ده. ايات لاربار الله سبحانه وتعالى مذكور سورة دا بارها ماتخرب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بعية تعالى أتيبتيكي. shoirlarga ig'voga uchkarlar ergashadilar ko'rmaysanmi ana o'sha shoirlar har bir vodiylarda tentib yuradilar va albatta ular o'zlari amal qilmaydigan narsalarni gapiradilar illo magaram bundan mustasno qilinadiki iymon keltirganlar amali solih qilganlar allohni ko'p zikr qilganlar ana o'sha şey yuqorida aytganlardan bo'lmaydi va shuningdek o'zlariga zulm qilganlardan keyin nusrat topganlar va ana endi zulm qilganlar esa oxiratlari oxirlari qandoq bo'lishi qayoqqa qarab ketishlarini tezda bilurlar dedi Alloh taolo mana shu oyatlarda shoirlardan she'r aytuvchilardan har xil vodiyda tentib yuruvchi bo'lmag'ir gaplarni aytganlari o'zlari qilmaydigan -e narsalarni aytadiganlari ig'vo bo'xtonga o'xshash narsalar bo'lishini lekin iymonli bo'lsa amali solih bo'lsa ollohning zikrini ko'p qiladigan bo'lsa bulardan mustasno bo'lib she'rlari maqbul bo'lishi to'g'risida tushuncha bor payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom deganlar ya'ni sherda bir hikmat bor deganlar u zot bu narsani she'rni eshitib undagi hikmatni anglab yetib tahsin ma'nosida aytganlaridir bu shuningdek shoir sahobalar ham bir qancha bo'lganlar abdulloh ibn ravoha yaxshi shoir bo'lganlar hassan ibn sobit roziyallohu anhu payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni shoirlaridan bo'lganlar u kishiga bir qancha she'rlarni o'qib berardilar rasululloh qasidalarini eshitganlari to'g'risida rivoyatlar anchagina bor hassan ibn sobitga she'r aytib mushriklarni hajv qilishga undaganliklari bor va bu to'g'risida juda ko'p rivoyatlar bor demak sher shaytondan degan gap noto'g'ri sherni yaxshisi bor yaxshimasi bor demak sherni sher şeir bo'lganligi uchun yomon deb bo'lmaydi balki uning ma'nosiga qarab nima uchun ishlatilayotganiga qarab demak baholash kerak bo'ladi fisqu fasodga chaqiruvchi dinsizlik odobsizlikka chaqiruvchi bema'ni narsalarga da'vat qiluvchi she'rlar yomon bo'ladi harom bo'ladi nima desa yomonlikni har tarafiga ketaveradi lekin iymon e'tiqodga da'vat qiluvchi yaxshi odob axloqqa payg'ambar alayhisalotu vassalomni vasflariga muhabbatlariga qur'on ta'limotlariga da'vat qiluvchi she'rlar axloq odobga go'zal insoniy fazilatlarga vatanparvarlik va shunga o'xshagan narsalarga da'vat va xizmat qiluvchi she'rlar albatta yaxshi she'rlar bo'ladi va payg'ambarimiz inna hikmatan albatta she'rda bir hikmat bordir degan hadislariga muvofiq bo'ladi qo'shiqlar ma'nosida ham mana shu ma'noni torroq ma'noda demak takrorlashimiz mumkin ularni ichida nihoyatda yomoni haromi quloqqa kirishi lozim bo'lmagani nihoyatda ko'p lekin shu bilan birga nikoh to'ylarida hayit bayramlarida boshqa munosabatlarda shariat ruxsat bergan ma'no va hajmda bo'lsa bunga ham demak ruxsat bor ruxsat